Assalomu alaykum kuzatuvchilar hamda tomoshabinlarimiz. Bugun biz xonadonga kutilmagan qilib keldik. Musofirdagi o'g'illari Sherzod bey aka bugun dadalarining ko'ngillarini ko'tarish maqsadida hamda dadalarining shukrona kunlari bilan qutlash uchun xonadonga taklif qildilar. Biz bugun Andijonning Paxtaobod tumanidamiz. Hozir hech kim bilmaganligi sababli bizga hech kim yordam bermayapti. Nimaiki xonadon egalari ham bilishmaydi. Shuning uchun oldin o'zimiz kiramiz, keyin sovg'alarni olib kiramiz. Aslida bugun video zo'r bo'ladi, ko'rasiz. Ay bo'lib deyilasiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Zanobiddin tog'ining uylarimi? Adashmadikmi? Uydalami? Kirsak bo'ladimi? Ketdik. Hozir ko'rdinglarmi, hech kim bilmaydi dedim. Haqiqatan hech kim bilmaydi. Hozir ko'ramiz. Chaqirsin. To'tiq mashat to'qiy. Izlarimni poylab yurgan qadam bor. Baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boyidiganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Men otamdan boyman chunki otam bor. Izlarimni poylab yurgan qadam bor. Baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boyiganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Yurakdagi armonlar nafasidan urfuradi rayhonlar. Ibrat qilsa qilaversin yomonlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Men otamdan boyman chunki otam bor. O'g'lim bor deb kuysin kelib yursinlar. Mehnatim rohatini ko'rsinlar. Onam bilan birga hajga borsinlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Men otamdan boyman chunki otam bor. Otam bor. Assalomu alaykum. Tog'jon, yaxshimisiz? Bo'lmasa qaysiz? Assalomu alaykum onajon. Rahmat. Kutilmagan bu tashrifdan taassurotlar qanday tog'a? Haqiqatan hozir men kutmadim. Haqiqatan ham bugun sizning xonadoningizga kutilmagan sovg'a bo'lib, kutilmagan sovg'a olib keldik. Bugun bizni farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihamizga ancha kun avval kim maktub qoldirgan? Bugun bizni xonadonga kim taklif qilgan deb o'ylaysiz? Bugun sizning shukrona kuningiz ekan-a? Albatta, albatta, albatta. Bugun sizning shukrona kuningiz ekan. Yo'q, hech hayol nima qila olmayman. Faqat bir narsani aytishim mumkin. Bizga qoldirilgan maktubda bir narsa deyildi. Biz yeganda yemay yedirgan davlatim otam. Biz kiyganda kiyman kiygizgan davlatim otam. Kechalari bizga bedor turib Alloh aytgan jannatim onam. Mehr to'la oqsit berib ulg'aytirgan onamiz. Hattoki biz farzandlar ulg'ayib voyaga yetganimizda ham bizni g'amimizni yegan bizni mehribon otamiz, onamiz. Men faqat bir narsani xohlayman. Umrimni oxirigacha davlatim bilan jannatimning roziliklarini olib duolarni olaversam bo'ldi. Menga boshqa hech nima kerak emas. Bu hayotda armon bo'ladigan narsa faqat bir narsa. Agar otamni yelkamda olib o'tirib Ka'batullohga aylantira olmasam, bu men uchun eng katta armon bo'ladigan so'zlar qoldirilgan.
rahmat. Shu farzandingiz kim deb o'ylaysiz? Endi 3 ta farzandim, 3 odam bittasi bo'lish kerak endi. Taxmin qilib ko'ring-chi. Endi biridan birini ustun ko'ra olmayman, uch oy ham bir qilay endi. Hamma farzand bir ham. Albatta, iye. Bugun Eldorbek yo Eldorbek. Ehtimol, joy, shunda uch qaysi bir joy? Yo'q endi. Yo'q, aytmadim. Lekin sizni yaxshi ko'radigan farzandingiz Sherzodbek ekan bugun. Bizni loyihaga murojaat qilib, men otamga rahmat aytmoqchiman. Onamga rahmat aytmoqchiman. Judayam otamni, onamni yaxshi ko'raman degan so'zlar bilan bugun xonadonga bizni taklif qilishdi. Rahmat. Opa, menga yaqindan yordam berasiz. Surpriz ustiga surprizlarimiz bor, xudo xohlasa. Tog'om uchun ham, onam uchun ham. Men bilan ko'chaga chiqib kelasiz, yuring. Tog'ajon, nima deb o'ylaysiz bu sovg'ani? Bitta oching, chetasan. Do'p-dur, toping. Do'p-dur. O'g'lingiz maqsadlar mana shu joyda sizni ko'rish. Go'zal niyat ekan. Rahmat. Men bu niyatni eshitib xursand bo'ldim. Ochig'ini aytaman. Bu niyatni eshitib xonadoningizdan chiqib ketishdan oldin shu niyat yurakka tugib chiqib ketibdilar. Allohim bersa, Xudo xohlasa, otam bilan onamni Kabulada ko'raman degan niyatlaringizda bugun mana shuni jo'natdilar, to'g'ri? Mana shu go'zallik sizga. Rahmat. O'g'lingizning nomlaridan qabul olaylik. Rahmat. Jannatlari onajonlari uchun esa mana shu yashilib ketdi. O'zi qo'lingizga olibsiz, ona mana. O'zi qo'lingizga olibsiz, rost bilib beribdi. Duoga o'yim onam. Yuzga kirganingizda ham duoingizni olib yursalar bo'ldi ekan. Mana shu sovg'a sizga. Hamda bu yerda opalari borlar. 24 mart kuni tug'ilgan kuningiz-a sizni opa? Ha? Ham 8 mart bayrami bilan, ham shukrona kuningiz bilan mana shu gulni tabrik sifatida berib yubordilar. Mehribon opam guldastasi, mehriboningizning nomidan tabriklar. Rahmat katta. Kamdiz menga sovg'a bor deb kutmagandim. Yo'q, kutmadim. O'zi hammalar uchun kutilmagan bo'ldi. Albatta. Hamda onaxonimiz bor ekanlar, bu jonlar adashmasam, ismlarini bilmayman. Mana bu jonimiz. Mana shu ro'molni berib yubordilar, omonatni o'zingizlar berib topshirib qo'yasizlar. Bu chertilgan nomlardan. Rahmat. Chertilgan edi, buning imkoni bormi? Bor. Kim? Bering, aloqadalam. Mana o'zlari turibdilar. Bo'ladi, qaytarib yuboraman. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimi sizga? Rahmat. Azizlar, mana musofir o'g'il Sherzodbek ekanmi o'zlari mana. Aka, mana siz kutgan kun keldi. Niyatli otajonga. Alo. O, gapiraver, rahmat. Yaxshimi, mana keling, xudo xolasi biz baxtimizga tinch olgan menga. Xudo, rahmat senga ham. Farzandlaringiz baxtga molni ko'rgin. Ilohim. Mana Hasan boy, Hasan boy. Mana o'g'illaring turibdi. Hammalar turishibdi. Akajon, ilohim rahmat. Bitta otajon sizni yaxshi ko'raman deb bitta ayting. Bilaman, yaxshi ko'rasiz, lekin men bu so'zni eshitmoqchiman. Sizlarni yaxshi ko'raman-mi? Rahmat, rahmat, vaqtimga tinch bo'lgin. Sizni eshitmoqchi edim. Allah aytib beshiklarga belagan onam. Allohimdan umr rizqim so'ragan otam. Duoga o'yim, doim baxtim so'ragan otam, onam. Siz Ka'bamsiz Makkatulloyim otam, siz Ka'bamsiz Makkatulloyim onam. Yuzingizni o'xshataymi nurlarga onam, yulduzlarning yog'dusidek durlarga otam. Aziz qilib olib boraymi hajlarga otam onam. Siz Ka'bamsiz Makkatulloyim otam, siz Ka'bamsiz Makkatulloyim onam. Bu so'zlar hammasi musofir farzandingizni so'zlari edi. Opajonlari uchun esa mehringizdan yashnab yuraman. Mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng mehribon inson opa sizni yaxshi ko'raman. Sizlarni judayam yaxshi ko'raman. Bugun farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi musofir bilan o'rtada kichkinagina bitta ko'prik bo'lganligidan, yana bir otaga, yana bir onaga mana shunday kutilmagan surpriz qilganligidan judayam xursandman. Ona harakat turmuş ortağını, yüreklerdeki niyetlerini eşitkenimde başkaça bulamandı. Bana tamamı bugün kutluk şükranı külleri de
yaxshi niyatlarni bildiring. Yuzlarga kirganlarda ham mana shunday tik oyoqda turib niyatlarni bildiring iloyim. Qalbingizda niyatlaringiz. Allohim shukrga yetkizganlariga ming shukronalar aytaman. Yuzga kirganda ham mana shuna bidalarim bilan birgalikda hammamiz mana shunday nishonlanishimizni Xudodan tilayman. Shehzodbekka ham katta rahmat. Iloyi umrlari uzoq bo'lsin. Barcha bolam baxtini ko'rib yurishini tilayman. Bola boqqan ekan sizlarda onajon bugun mana mehr bergan inson albatta mehr oladi-da bu. To'g'ajon doim biz duoni o'rganganmiz. Bitta duo qiling. Musofir farzandingiz duo qiling. Ilohim ey Parvardigor. Bu farzandimni qilganda hamma yer yuzida yotgan barcha ota-onalarga ham xuddi shunaqa farzandlar ato etsin. Amin. Muzohir yurtiga, barcha yurtdoshlarimiz ota-onasining oldiga tinch, sog'-salomat kelsin. Amin. Va shuncha shu narsalarni yuzaga chiqayotgan sizlarga ham avvalo rahmat. Amin. Yer yuzida jamiki ota-ona bo'lsa-ki farzandim deydi. Ona ham farzandim deydi. Hamma ota-onaga shunaqa kulay etsin. Amin. Kimki nima niyat qilganmiz, niyat murodini Alloh o'zi bersin. Ey Parvardigorim. Bergan farzandlarimizga hammalariga Allohim yuzini yorug' qilgin. Qilayotgan ishlar barordan kelsin. Har bir farzand ota-onasini mehr bilan boqqanligini, yashayotgandagi mehr bilan qaytarsin. Oxiratlari obod bo'lsin. Hammalar qilgan ishlarini Alloh barakasini bersin. Hech yer yuzi hech qaysi bir ota-ona bolam demasin. Lekin mayli bola ota emam desin, lekin bolam demas. Hammalarga rahmat. Farzandlar Ilohim nitolki meni bolalarim hamma yer yuzidagi farzandlar hammalarini baxt kamolini ko'rsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Har xil baloy aroba ishlardan Alloh saqlasin. Mana qangi yiqimlash, har xil kasalliklardan farzandlarimizni, yurtimizni, xalqimizni Alloh o'zi saqlasin. Hammasiga sabr bersin. Qilayotgan ishlarini barordan kelsin. Mana shu mana yangi yilda mana erta bahor kelib hamma ekin-tekin ishlayotgan birodarlarimiz ekinlari chiroyli mo'l bo'lsin, hosildorligi zo'r bo'lsin. Yurtimizga mana paxta ekadi, bug'doy ekadi, bu yerdagi mirishkorlarimiz hammalarining ham omadini bersin. Yurtimizda kimki nima niyat qilganmiz, niyat murodini Alloh o'zi bersin. Alloh o'zidan o'ziga muhtoj qilmasin. Allohu akbar.